Assalomu alaykum. Mahalla telekanalida COVID-19 ga bag'ishlangan ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Biz sizdan kelayotgan murojaatlarga turli sohadagi shifokorlarni taklif etgan holda javoblar izlashga harakat qilyapmiz. Har kuni soat 17:00 da Mahalla telekanalida jonli efirda murojaatlaringizni yollashingiz mumkin. Har kuni turli mutaxassislarni taklif etganligimiz bois, har kuni o'sha soha bo'yicha murojaatlaringizni yollaysiz. Bugun biz siz bilan tibbiy psixologiya haqida gaplashamiz. Bugungi mehmonimiz asab va ruhiyat ilmiy tibbiy markazi direktori, tibbiy psixolog professor Zarifboy Ibodullayev. Zarifboy aka, xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ldi. Ayni vaqtda hozirgi pandemiya vaqtida o'rtada 2 marta qattiq karantin davri o'tdi bizning mamlakatimizda. Mana shu holatda odamlarimizda bir holat kuchaydiki, mana tibbiy psixologiya bilan bog'liq bo'lganligi uchun aytay. Qo'shnim kasal bo'lib qoldi, yaqinim kasal bo'lib qoldi, oilamda falonchi koronavirus bo'lib qoldi. Endi men nima qilaman? Endi men ham kasal bo'lib qolamanmi? Endi menga nima bo'ladi degan bir ruhiy tushkunlik paydo bo'lib qoldi. Albatta, agar e'tibor qilgan bo'lsangiz, birinchi pandemiya davrida biz asosan gigiyenik talablar haqida ko'p gapirdik. Ikkinchi pandemiya davrida, koronavirus pandemiyasi davrida pnevmoniyani, ya'ni zotiljamni kirib kelishi orqasidan xalq aholi orasida katta qo'rquv, xavotir paydo bo'lib boshladi. Butun dunyo hamjamiyati o'ylovdiki, yozda haqiqatan ham shunaqa, yozda har qanday virusli infeksiyalar orqaga chekinadi. Aksincha bu infeksiya avj oldi va qattiq qo'rquv, xavotir boshlandi. Endi men mart, aprel oylarida o'zimizni ko'rsatuvlardan birida ijtimoiy tarmoqlarda aytdim. Biz yozga kelib tayyor turishimiz kerak nevroz, depressiya, xavotir, fobiyalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Chunki bir oy, ikki oy uyda o'tirib qolishning o'zi e'tibor qilgan bo'lsangiz juda kutishdi xalq. Mana mayda ochilar ekan, 15-da ochilar ekan, 4-da ochilar ekan deb. Ko'rdingiz, mana shu 2 oyning o'zida juda katta oilada qolish orqali stresslar, xavotir, fobiyalar kuchaydi. Ya'ni uyda o'tirish orqali va hattoki oilaviy ajrimlar ko'paygani haqida yozib boshlashdi, lekin yozda e'tibor qilsangiz, dunyo hamjamiyati, mana Yevropa davlatlarida virusologlar va infeksionistlar bilan bir qatorda juda katta mablag' ajratib boshlashdi aynan tibbiy psixologiyaga, tibbiy psixologlarga. Qarashdiki, virusdan aziyat çekse virus yuqqanlar, virus yuqmaganlar, virus yuqqanlarning qarindoshlari, atrofdagi qo'shnilar, ishxonadagilar hamma depressiya, xavotir, fobiyaga tushib boshladi. Ya'ni ommaviy depressiya, nevroz paydo bo'ldi. Mana e'tibor qilsangiz, men olib keldim BMT bosh kotibi Antonio Guterres, e'tibor qiling. O'zi nima? BMT bosh kotibi Antonio Guterres dunyo hamjamiyatini insoniyatni stressdan asrashimiz kerak degan katta bir shior bilan chiqdi. Hatto u ochiq etdi. Ibn Sino 1000 yil oldin aytgan, vabodan emas, vabodagi qo'rquvdan odamlar ko'proq vafot etadi deb. Bu yerda aytayaptiki, mana BMTning ruhiy salomatlik departamenti direktori Devora Kestel shunday dedi: "Pandemiya emas, ommaviy depressiya odamlarni falokatli holatga olib kelyapti." Ommaviy depressiyaning orqasidan COVID bilan kasallanganlardan tashqari shu infeksiya yuqmaganlarning o'zida ham apatiya, nevroz, depressiya kuchayib, mana hattoki moliyaviy inqirozni ham hisoblashdiki, 1 trillion dollardan oshadi deb. Ana endi nima bo'ldi? Kanada, Amerika, Yevropa davlatlari katta miqdorda moliyaviy yordam ajratdi, o'rganishdi. E'tibor qiling, sekin-asta oshib kelayotgan nevroz va depressiya birdaniga grafiklarni ko'rsangiz, keskin 6-7 barobar oshib ketdi ko'p davlatlarda. COVID bilan bog'liq. Mana aniq misol keltiramiz. Kanadada alkogolizm 20%ga oshgan. Endi bu yerda batafsil keltirilgan o'sha uyda o'tirib qolgani, COVIDdan qo'rqib nima qilgani. Mana shu pandemiya sababi. Xitoyda men ruhiy kasalman deguvchilar 35%ga aniq statistik ma'lumotlar. Xitoyda men ruhiy kasalman. U o'ziga qo'yapti. Hali uni psixiatr ko'rgani yo'q. Tibbiy psixolog ko'rgani yo'q. Bu shu narsani aytayapti. Eronda nevroz va depressiya 20%dan 30%gacha. Har 3-bemorda shunaqa.
AQShda 40-45% oshgan. Bu juda katta ko'rsatkich. Hali O'zbekistonda bunaqa statistika yo'q. Ana endi eng qizig'i COVID bilan bog'liq 50 ta yo'nalishda parallel tarzda ham reanimasiyada yotgani, shifoxonada yotgani yoki bo'lmasa ularda ham mana uyda davolanadigan holatlarda o'rganib chiqishdi ong tumanlashuvi. Shunaqa bir nima bor 30%. Tushkun kayfiyat, ya'ni apatiya 35%. Endi mana qarang, xalqimiz tushkun kayfiyat desa depressiyani tushunadi. Depressiya bu faqat tushkun kayfiyat bilan namoyon bo'ladigan holat emas. Apatiya bor. Depressiya bor. Apatiya ishga borgisi kelmaydi. Ishlagisi kelmaydi. Ish unumdorligi pasayadi va u doimo ertaga menga covid yuqib qoladi. Ertaga menga covid yuqib qoladi deb xavotirda yuradi. U doimo qo'lini yuvib yuradi, maskalar taqib yuradi, ijtimoiy masofani saqlab yuradi. Hali uyda yolg'izlanib qolish sindromi shakllanganliklari. Men bu narsalarni nima uchun gapiryapman? Tibbiy psixolog bo'lib turib xalqimizni qo'rqizish ma'nosida emas. Bu mening murojaatim ko'proq vrachlarga, hamshiralarga va vrachlarimiz, hamshiralarimiz ish sharoitini yaratib berayotgan viloyat sog'liqni saqlash boshqarmalariga, o'zimizni sog'liqni saqlash vazirligini mana shu koronavirus bo'yicha shtablarimizga qarata aytilayotgan murojaat shuki, biz nima qilishimiz kerak? Mana hozir men buni aytaman, hali vaqtimiz bor. Yana endi qarang, asossiz xavotir, asosli xavotir bor. COVID bor, asosli xavotir. Tuzalamanmi? Yo'qman. Men avvalgi ko'rsatuvlardan birida aytdim, xavotirni bo'lmasligi ham bu yomon. Qaysidir ma'noda yengil xavotirni bo'lishi, balki o'rta darajada xavotirni bo'lishi bu psixologik immunitetni tetiklashtiradi. Bemorni kasallikka qarshi kurashga shaylaydi. U hamma narsaga tayyor turadi. Asossiz xavotir. COVID yo'q. Hali unga yuqmadi. Hatto tumov yo'q. U kutish sindromi degan narsa bor. Kutib yashaydi. Baribir bugun ertamanga yuqadi deydi. Bir hafta o'tdi yuqmadi. Men ularni ko'ryapman mana asaba ruhiyat markazimizda. Bir oy o'tdi yuqmadi. Yaqinda bitta bemor keldi mana qarang. Mart oyidan buyon o'sha aprel oyidan men kutaman. Menga COVID yuqib qolsa nima bo'ladi? Keyin pnevmoniya boshlab ketgandan keyin unda kuchli xavotir shu daraja ko'p bo'ldiki, mana xodimlarim har haftada bir marta tibbiy psixologik suhbat o'tkazib, qo'rquv xavotirini olib turishga to'g'ri keldi. O'sha bemor. O'sha bemorda. Hali ham yuqqani yo'q, qarab yuribdi. Yana teskari narsa bor. Apatiyaning bir teskari ko'rinishi bor. Ey deydi. Mana televizorda ko'rsatyapti. Yuqsa yuqsin deydi. Jonga tegdi deydi. Ochiq etishyapti. Maskani ham taqmaydi, tibbiy niqobni ham taqmaydi, ijtimoiy masofani ham saqlamaydi, qo'lini ham nima qilmaydi. Yuqsa yuqibdi deydi. Bu ham yomon. Ya'ni apatiyani bu teskari ko'rinishi. Ya'ni o'z sog'lig'iga nisbatan befarqlikka olib keladi. Xo'p, hozir mana eshitayotgan xalqimiz aytayotgandir. Biz nima qilaylik? Siz hozir birinchi tarafda ham, ikkinchi tarafda ham baribir salbiy deb hisoblayapsiz-da. Albatta, mana biz odamlarga ko'p maslahat berib yotibmiz, ba'zan bir necha barobar takrorlaymiz. Yana eng bitta qiziq narsa bor, mana efir to'g'ridan-to'g'ri efirga berilyapti. Teskari psixologiyaning yana bir turi bor. Psixologik maslahatning yoki maslahatning teskari aks ta'sir etish. Buni psixologik rigidlik deydi. Ya'ni aytmasa shuni qiladi. Aytsa bor edi qilmaydigan. Bu tibbiy psixologiyaning so'zi. Men ma'ruzalarning birida domla unaqa bo'lmaydi-ku dedi. Ha, ish bo'lganmi shunaqa holat? Qizim uyini supurib qo'ymabsan-ku. Balam mashinani borib yuvish olib borib bormabsan-ku desa, qimi o'jaligi tutib o'tiradi o'sha 20-25 kirgan nimani. Nega qilmading? Dadangni aytganda, oyini aytganda desa, buvisi deylikda shundan berdi. Men shu aytsa yoqmaydi, insam qotadi. Aytmasalar qilardim, o'zim qilmoqchi edim dedi. Mana shunaqa aks sindrom inson ruhiyati shunaqa narsaki, bu hali galaktikani o'rganish mumkin. Uzoqdagi yulduzlarni kashf qilish mumkin. Har bir insonning qalbini kashf qilib bo'lmaydi, teskari ta'sir qiladiganlar ham bor. Mana sizlarning savolingizga javob. Har gal axborotda hamma ko'rsatuvlarda sayyor kameralar borib, to'satdan kiryapti bozorlarga. To'satdan kiryapti turli odamlar bor joylarga. Nega?
biladi maskani ham taqmayapti, nima ham qilmayapti. Mana shu toifa odamlar hozir men aytgan. Ey deydigan nimalar. Bizim. Mayli yo'qsa yo'qsin deydi. Yo'qsa yo'qsin deydi, menga nima deydi. Keyin yana bir mana bu keling mana qo'rquv xavotir vahimaga qaytadigan bo'lsak, o'zimiz ham men avval ham aytdim, ommaviy axborot vositalarida ni o'zi ham qo'rquv xavotirni, ommaviy qo'rquv xavotirni shakllantiryapti. Buni endi nafaqat O'zbekiston televideniyasi, buni ochiqchasiga mana Yevropada ba'zi davlatlarda ko'chaga namoyish bilan chiqishyaptiki, yetar endi deb. O'sha uchun individual psixologiya tarafdorlari Karl Jaspers degan olim bo'lgan individualizm, individualizm va yana individualizm degan. Ya'ni aytding, tushuntirding, o'zini salomatligini o'zi asrash kerak. Shuni o'zi bilan u atrofdagilar ham asraydi. Har qanday vaziyatda ham barcha chiroyli takliflarga bir xil amal qilmaydi. Nimalar? Ana endi keling sog'liqni saqlash tizimiga qaytadigan bo'lsak, nima qilish kerak? Men avval ham aytdim. Hozir mana sog'liqni saqlash vazirligi kechagina menga ham bir ikkita topshiriqlar keldi. Vrachlarimizni bemorlar bilan ishlayotgan vrachlarimizni tibbiy psixologik o'quvini shakllantirish. Deontologiya prinsiplariga yana qaytish. Chunki shunaqa vaziyatlar holatlar bo'lib turibdi. Hamshira qo'rqib, jirkanib tursa bemorga bu yomon ta'sir qiladi. Vrach undan qo'rqib o'zini olib qochib tursa bemorlar shu qadar sezgirki darrov sezadi. Hamma klinikalarni, hamma nimani tibbiy psixolog bilan ta'minlash mushkul. Men yaqinda kecha aytdim, bizga 3000 ta tibbiy psixolog kerak. Hozir bor yo'g'i 110 ta. Hozir biz vaziyatdan chiqish uchun nima qilyapmiz? Mavjud bo'lgan tibbiy psixolog kadrlarni mana viloyatlarga taqsimlash markazlariga yuborib, yetarli darajada ularga tibbiy psixologik o'quvni shakllantiryapmiz. Hamshira o'zini qanaqa tutish kerak bemor bilan, shu bilan birga o'zi kasallanmasligi uchun nima qilish kerak? Vrachlarimiz depressiya, xavotir, nevrozga tushgan bemor bilan qanaqa tutish kerak o'zini? Qanday suhbat olib borish kerak? Tushundingizmi? Mana hozir murakkab tanlov ostida qoldik. Hozir bemorlar boshqacha. Hozir bemorlar siz yaxshi bo'lasiz degan iboralarga deb kulgi bilan qaraydigan bo'lib qolgan. Ularga asoslik, ma'nolik, faktlarga asoslangan, kerak bo'lsa tarixnomani bemor oldida ochib, mana bu ko'rsatkich bundoq edi. Endi mana bundoq bo'ldi. Shunchaki tilaklaringizni qabul qilmaydi. Albatta, bu yaxshi bo'ladi degan bu deontologiya, bu boshqa narsa. Tibbiy psixologiya boshqa narsa. Mana koagulogramma, qonning quyuqlik darajasi mana 507, mana sizda 300 ga tushdi. Mana fakt. Faktni yaxshi ko'radi hozir bemor. Ishonarli bo'ladi. Yoki mana protrombin indeks degan indeks bor, u ham qonning quyuqligini. Hozir xalq bilib oldi, qon quyuqlashib kelsa yomon ekan, tushundi. Mana fakt. Deylik, o'sha ta nevropatolog reflekslarni ko'rdida, mana reflekslarda bundoq o'zgarish bo'lib turibdi. Fakt. Bizda bir qiziq vaziyatda. Vrach sitqidildan bajaradi. O'z shifokorlik burchini. 7 kundan buyon davolayapti. Bemorning harorati ham joyiga tushdi. Hamshira o'zining vazifasini sitqidildan bajaradi. Lekin ikkalasida ham psixologik yondashuv bo'lmagani uchun bemorning ham kayfiyati o'sha. U tana harorat tushganini o'ylamayapti. Ha, tushdi, ertaga yana chiqar deydi. Qondagi analizlarni natijasidan u boxabar emas, chunki hali aytishmadi unga. Yoki o'pkadagi o'sha rentgenologik o'zgarishlar kamayganda nima emas, har bir ozgina o'zgarishni ko'rsatib berish kerak. Aynan bu bemorga nima beradi? Shuni aytib beringizmi? Ana shu faktlar bilan asoslab ko'rsatgani, qon tahlilini, issig'ini tahlilini o'sha o'zgarib borayotganini ko'rsatish bemor uchun nega kerak? Aynan. Mana Montesquie aytgan buyuk mutafakkir 1000 ta nazariyadan bitta faktni afzal ko'rdim degan. Ko'rdingizmi? U yaxshi bo'ladi, tuzalasiz, yaxshi bo'ladi deb aytsa, uni hozirgina uni ko'rgani kelgan oila a'zolari ham aytdi. Adasi yaxshi bo'lasiz, oyijon yaxshi bo'lasiz, tuzalasiz. I professional vrach ham kirib, tuzalasiz, yaxshi bo'lib turish deyish bu endi. Mayli, deontologik nuqtai nazardan yaxshi faktlar bilan. Hozir psixologiyaning tamoyillari o'zgardi. Biz arzimagan kerak bo'lsa o'sha peshob analizidagi o'zgarishgacha ko'rsatib nima qilib berishimiz kerak. Afsuski, men mana ko'p ko'ryapman. Avvalambor mingdan ming tashakkur bildiraman og'ir holatlarda o'zini jonini mana jobborga berib
davolayotgan shifokorlarimiz, hamshiralarimizga tashakkur bildirib, men ularga siz psixologik nuqtai nazardan ham ilmga ega bo'lingki, o'zingiz uchun yaxshi. Siz tibbiy psixologik o'quvlarga ega bo'lingki, tuzalib chiqib ketgandan keyin bemor xafa bo'lib, kayfiyat tushib chiqib ketmasin tuzalgan taqdirda ham. Biz ko'rayapmiz, mana ilmiy tibbiy markazimizga Covid'dan chiqib juda ko'p bemorlar kelyapti. Nega kayfiyatingiz yaxshi emas? Siz yaxshi bo'lib chiqdingiz-ku. Bilmadim, shu ruhiy zarba bo'ldi. Hammasi master deyishingiz mumkin. 20% holatlarda xursand. Ya'ni yana qaytadan yuqarmish. Infeksiya 90 kun saqlanib turarmish degandan keyin ham, ha, men uyga keldim-ku. Ularga yuqishi mumkin-ku. Doim qo'rquv xavotir. Ular bilan kim ishlaydi? Hammaga tibbiy psixolog yordam bera olmaydi-ku. Zarpoy aka, mana hozir shifokorlar, hamshiralar haqida gaplashdik. Keling endi bemorlarimizga, aynan tomoshabinlarimizga to'g'ridan-to'g'ri tavsiyaviy xarakterdagi fikrlaringiz bilan ham o'rtoqlashsangiz, umuman hozir ko'rsatuvimiz boshlanganiga qadar kelgan savollarga aynan tibbiy psixologiyaga bog'liq bo'lgan savollarni o'qib berishtiraman sizga. Ukam koronavirus bo'ldim deb o'ylab vahimaga tushib qolgan. Televizorda vrachlar aytgan, hech qanday alomat yo'q. Koronavirus bo'lgan bir o'rtog'i bilan salomlashgandan keyin shunaqa bo'lib qoldi. Nima qilsak bo'ladi, deyapti. Endi unda demak, fobiya, mana bizda yashirin turda ko'pchilikda nevroz, fobiya, boshqa kasalliklarga o'xshagan, ba'zi kasalliklarga o'xshagan yashirin fobiya, yashirin bir turda bir depressiya alomatlari borki, o'shuning uchun bunda mana shu narsa COVID o'sha arzimagan narsa sababchi bo'ldi. Albatta, unga ham tibbiy psixologga murojaat qilish kerak. Yoki psixologiyani yaxshi o'zlashtirgan vrachga murojaat qilib, fobiyaga qarshi mana bizda testlar ham ishlab chiqdik, uni mana vrachlarimizga ham tarqatyapmiz. Ertangda uni nimaga ham qo'yamiz? Saytlarga ham. Uni topib olish oson bo'ladi. U yerda savollar bor. Javoblar ham belgilangan. To'g'ri, o'ziga o'zi qiladigan, ya'ni autosuggestika deydi. Psixologik o'zini oddiy so'zlar iborat. Men tinchman. Men ovoz chiqarib nima qiladi? Menga COVID yuqmaydi. Hozir menda COVID yo'q. Mening psixologik immunitetim mustahkam. Mening psixologik statusim mustahkam. Kerak bo'lsa mana hozir analiz topshirib turibman, bir kunda tuzalib, qo'rquvdan, xavotirdan qutulayotganlar bor. Keling, ertaga mana analiz topshirib ko'rdi yoki oldingi davrda umumiy qon analizi topshirdi-da, o'shani ko'rsatkichlari ham baribir o'zgaradi COVIDda. Mana ko'rsatkichlar toza, bu ko'rsatkichlar toza deb ovoz chiqarib aytilgan va o'zini quloq orqali kirgan. Miyada o'sha kayfiyat markazlariga tovush orqali, hatto o'zini tovush orqali kirgan mana shu so'zlar ham mana autosuggestika deydi, o'zini o'zi psixoterapiya o'tkazish shu qo'rquvni to'xtatadi. Agarda bu qo'rquv to'xtamasa, unda vrachga murojaat qilish kerak. Bo'ladi, o'sha poliklinikasida nimasida bor, mana 10 ta vrach bo'lsa, o'sha yerdagi xodimlar o'zi biladi, u ana vrachimiz bor u deydi. Hatto lor vrach bor, oddiy ginekolog yoki oddiy terapevt ja psixologiyaga qiziqadi. Psixologiyaga zo'r, siz shunga kirib chiqing dedi. Uni o'zi ham bu insonni shu holatdan xalos qilishi mumkin. Qarang, yana bir savol kelyapti. Aytishlaricha, yosh bolalarda va aqli zaif insonlarda kasallikka chalinish darajasi kam bo'lar ekan, chunki ular qo'rquv degan tuyg'uni his qilishmaydi. Bundan kelib chiqadiki, qo'rquv kasallikka yo'l ochar ekan. Shu to'g'rimi? Xo'p, endi azaldan bor narsa aqli zaif odamlarda qaysidir ma'noda nevroz ham bo'lmaydi. Nevroz, ya'ni asabiylik kuchli, chunki o'sha hujayralar atrofdagi voqelikka, ya'ni stressning stress darajasini anglay olmaydi. Yosh bolalarda ham qo'shish mumkin. Lekin mana oligofreniyasi bor. Nimalar imbecilness deydi, imbecillik, aqli zaiflik bor nimalarda, bu adabiyotlarda bor, haqiqatan ham kasallik yuqqan taqdirda ham yengil kechadi. Umuman olganda har bir tibbiyot institutini tugatgan talabamiz, magistrimiz biladiki, qo'rquv, xavotir har qanday turdagi kasallikni kechishiga ta'sir qiladi. Hattoki qon ko'rsatkichlariga ta'sir qiladi. Men avvalgi ko'rsatuvlardan birida aytdim, olimlar qiziqib, mana immunitet haqida rosa gapiryapmiz. Immun faktorlarga ta'sir qilar ekanmi deb T va B limfositlarini stressdan keyin tekshirib ko'rishdi. Qo'rquv, xavotir vaqtida u oldin qilingan tajriba. Xushchaqchaq odamda 20-25% T va B limfositlar soni ko'rsatkichi past chiqdi. Keyin o'sha sinovchilarda
Ular bilan psixotreninglar o'tkazib turib, yana immunologik tekshirishlar kirsa, yana joyiga qaytgan. Mana bu fakt bor narsa. Yana shunga o'xshash bitta savol bor ekan. Kasal bo'lgan odam o'zini ruhiyatini qanday qilib boshqaradi? Axir u qo'rquv va stress iskanjasida bo'ladi-ku. Bitta. To'g'ri, yana anu avvalgi savolga ozgina o'xshash bo'pti, bilasizmi? Men aytaman, mana biz tashqariga chiqsak, kiyinib yasanib, chiroyli kiyinib chiqamiz. Lekin ruhiyatni maslashtirib, ruhiyatimizni bir tartibga keltirib chiqmaymiz. Qaysi ma'noda? Yomon odam uchrashib qolishi mumkin, avtobus bir oyog'ingizni bosib qo'yishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin, darrov jahl chiqib ketadi, ya'ni ruhiyat tayyor emas. Ruhiy immunitet tayyor emas. Tushundingizmi? Mana bu inson ham hozir men aytgan mana punktlarni o'zidan birsidan o'tkazib olib psixologga borsa, psixolog o'zi har xil kichik-kichik dasturlar bor. Mana shu mana 10 ta nimadan iborat, men tinch, mendan tortib xavotirga o'rin yo'q degandan tortib 20-30% mana sung testi dedi. Mana yozib olishlari mumkin. Sung testi, Spielberger Hanin testi, Ising testlari bor. Bu testlarni nomi, so'rovnoma. U so'rovnomani vrachsiz har bir inson o'zida testdan o'tib, onlayn testlar ham bor. Uni xulosalari bilan shu yonginasini treninglari bor. Hozir men buni haqida gapirib kelsam, bittasiga bir 15 minut vaqt ketishi mumkin. O'sha treninglar bilan haliga aytgan autosubjektsiya bilan chiqib ketaveradi. Demak, eslab qoling, Sung testi, Spielberger Hanin testi va Ising testi. Vrach bo'lmasa, mutaxassis bo'lmasa, tibbiy psixolog bo'lmasa, o'sha testdan foydalansa bo'ladimi? Deb savol berishdi. Bo'ladi. U testni xulosasi yomon chiqsa nima bo'ladi? Yomon chiqmaydi. Qaysi ma'noda? Xavotirsizda kuchli, xavotirsizda o'rta, xavotirsizda yengil deb chiqadi. Yoki sizda kuchli depressiya, yengil depressiya, o'rta darajadagi depressiya deb chiqadi. Kuchli depressiyani siz tibbiy psixologga murojaat qiling deb, yengil depressiyada shuning yonginasida ko'rsatmalar bor. Hozir endi biz shu ish qilyapmiz, mana kichkina bir 50 varaqlik metodik qo'llanma tayyorlayapmiz. COVID-da nevroz, COVID-da fobiya, COVID-da depressiya deb uni belgilari nimadan iborat va nima qilish kerak. Bu narsa katta tirajda chiqariladi, Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan barcha taqsimlash markazlariga, ambulatoriya poliklinikalarga va shifoxonalarga yuboriladi. Bu qo'llanma vrachlar va hamshiralarimiz uchun. Ya'ni uni nomi COVID bilan kasallangan bemorlarga, ularning yaqinlariga nevroz, depressiya, fobiya holatlarida tibbiy psixolog yordam ko'rsatish tamoyillari. Qisqa nonda sodda buni qilyapmiz. Keyin buni kichiroq bir video yozuv qilib ham menimcha oktyabr oyigacha qilsak kerak. Zudlik bilan buni biz joylaymiz ijtimoiy tarmoqlarga, balki mana televideniyada berarmiz. Oddiy so'zlashuv tilida, oddiy xalqona tilda buni xalqimizga yetkazib berish yo'llari ham qilinadi. Shuni qilyapmiz. Bu metodik qo'llanmamiz tayyor bo'lib qoldi. Asab va ruhiyat ilmiy tibbiy markazimizda mana shogirdlarimiz bilan 7 ta mutaxassis buni ustida ishlab, dunyo amaliyotini o'rganib qilyapmiz. Men avval ham ko'rsatdim, har gal bu kitobni olib chiqaman, Asab va ruhiyat. Mayli, bu juda ham keng berilgan, buni elektron varianti internetga qo'yilgan, ijtimoiy tarmoqlardan olib oddiy sodda qilib yozilgan, bu 4-nchi nashr. Hamma narsa bor. O'zimga o'zim psixoterapiya tushun mumkinmi? Psixologik immunitet nima? Nevroz nima? Nevroz kasallikmi yoki yomon xarakter, depressiya va hokazo. Va hozir men aytgan oddiy psixologik testlar ham ulardan qanaqa foydalanish va qandoq qilib ularni xulosa chiqarishlari berilgan. Hozir mana Telegramdagi manzilimizga bir necha murojaatlar kelyapti. Hurmatli teletomoshabinlarimizga eslatib o'tmoqchimiz, biz har kuni soat 17:00 da Mahalla telekanalida jonli efirda sizning murojaatlaringizga javob izlashga harakat qilamiz. Bugun sizning murojaatingiz o'qilmasa, e'lon qilinmasa xavotir olmang. Aynan shu sohadagi mutaxassis taklif etilgan sonida ertaga yoki ertadan keyin sizning murojaatingizni albatta o'qib eshittiramiz. Bu sizga va siz orqali, o'sha siz bergan savolga javob orqali boshqa tomoshabinlarimizga ham foydadan xoli bo'lmaydi deb o'ylaymiz. Zarpoy aka, mana psixologiyada optimizm degan tushuncha bor. Bu hayotga yorqin ko'z bilan qarash. Hozirgi pandemiya davrida optimizmni o'zi umuman optimistlikni yoki pessimistlikni umuman ahamiyati haqida ham bir gapirib o'tsangiz. Endi keling, mana bizlar ochiq aytayapmiz, bu insoniyat boshiga tushgan musibat deb.
Bitta narsani men aytmoqchi edim. Hozir men sizga qiziq faktlarni keltiraman. Inson boshiga musibat tushaversa, yaxshilab eshitsin. Yo u toblanadi-da, kuchli shaxsga aylanadi. Yo u depressiya apatiyaga tushib sinadi. Ana endi siz yo buni tanlashingiz kerak, yo buni. Mana men eng qiziq omillarni keltiraman. Shundoq kuchli insonlarni ko'raman. Keladi. Mana bo'lgan voqea, mana otasi uzoq muddat rakdan kasallanib, otasi vafot etadi. Onasi infarktdan vafot etadi. Haliga oilani butun ota boqib turibdi. Ona boqib turgan oila iqtisodiy qiynalib qoladi. Ular hattoki katta bir hovlini sotib uylarga ko'chib o'tishadi-da. O'sha yigit o'zi menga gapirib berdi. 20 yil oldin bo'lgan voqea dedi. 20 yoshim bir bo'lak bo'ldi otam davrida. 40 yoshga kirib o'ta kuchli shaxsga u aylandi. Demak, optimizm va pessimizmni aniqlovchi testlar bor. Optimistlik belgilari nimalardan iborat? Pessimizm belgilari nimadan iborat? Hozir yanada psixologiyani osonlashtirib, yaqinlashtirib, bular ham 10 ta, 14 ta savollik nimalar bor? Savolnomalar bor, javobini berib, optimizmmi, pessimizmmi uni nima qilib olish kerak. Yana eng qiziq narsa shundaki, xo'p, optimist bo'lish uchun, kuchli shaxs bo'lish uchun chopib psixolog yoniga chopib boraverish ham kerak emas. Nima qilish kerak? Xato bu qaysir ma'noda zo'r narsa. Xatodan dono odam xulosa chiqarib oladi. Kuchlik shaxslarni, butun dunyoda qaysidir bir yo'nalishni boshqarib turgan kuchli shaxslarni otmani o'qisin hayotini. O'sha Bill Gates boshqa narsalar nimalarimda bolaligi qanaqa o'tgan. Men bir kitobimda ham tayyorlayotgandim, balki chiqararmiz, ya'ni keyingi nashrda. 80% mashhur shaxslar bolalik davrida kamsitilgan. Otasi vaqtli o'lib ketgan, ko'p musibatlar tushgan. Hali och qolgan, keyinchalik kuchli shaxsga aylangan. Toblanganmi endi? Toblangan. Ana musibat tushaverib toblanadi. Ana endi sizga hozir qiziq faktni aytaman dedim. 1941-yil 1945-yilgacha hozirgidek chiroyli shampunlar, sovunlar mikrobni o'ldiradigan vositalar bo'lmagan. Mana men xavotirni nimasini, lekin nevroz ham bo'lmagan, depressiya ham bo'lmagan. Ana endi sizlar menga o'zingizga o'zingiz savol bering. Qiziq. Nima uchun bosh miya jarohati bo'lgan bomba portlaganidan, travmalar bo'lgan, oyoq qo'li singan, ruhiyat kuchli bo'lgan. Mana o'zimizni sen yetim emassan. Nega keling endi hadi valideka undoq bo'ling, bundoq bo'ling deyurmasdan. Hali aytgan narsa men bo'lishim kerak. Bor edi dedi. Hozir mana boshqa kanalga olayotgan bo'lishi mumkin kimdir. Jonga tegdi bu debdi. Keling yana o'sha 1941-45-yillar. Siz menga savol beringchi, nega virusli kasalliklar bo'lmagan? Viruslar keyin chiqdi-ku. Mayli, nega yiringlashlar bo'lmagan? Bo'lgan-ku. Odamlar yashagan. Kechirasiz, bo'lmagan. Yara juda ko'p yara kesilgan, yara nima o'q tekkan u bitib ketavergan. Odamlarda nega shunaqa? Chunki orqada vatan bor, bola chaqasi bor, oilasi bor. U hozir u sarosimaga tushsa, uni ham unga kelib o'q tegadi, uni dushman o'ldiradi. Yo, sen o'lasan yo dushman o'ladi. Nega? Bor yo'q kirsa o'n bo'lgan, nega unaqa bir odamlar toza qalb egasi nimalar bo'lgan? Bu juda katta musibat urush-ku. Va ana o'sha Jaloliddin Manguberdi davri, boshqa davrlarni olingda. Qaysidir ma'noda bir uzr endi mana ruhiyati singan odamlarni ko'raman. Yigitlarimiz orasida nimalarni ko'raman. Hindaki bir passiv holatlar, ham Xudoga shukr deyman, bitta suhbat, ikkita suhbatdan keyin haligilar o'sha bir hafta, 10 kundan keyin bir boshqacha shaxsga aylanayotganlarni ko'raman. Deyman. Tibbiy psixolog har kimga kerak ekan deb. 10 ta tibbiy psixologim mana shu asab va ruhiyat ilmiy tibbiy markazida tinimsiz kasal ko'rayapti. Tinimsiz suhbat o'tkazyapti. Bir kunda 50 ta 60 talab nimalarga? Biz katta savob ishni qilyapmiz. Bundan o'zimiz ham xursand bo'layapmiz. Endi eng qizig'i tinchlantiruvchi dori bir oy ichsangiz, bir oy tinchlantiradi. Keyinch hech eshitganmisiz xarakterni o'zgartiruvchi dori? Yo'q unaqa dori. Bitta suhbat bilan bu tomonga ketayotgan poyiz, bu tomonga ketayotgan xarakter bu tomonga qarab o'zgarishi mumkin. U katta do'konning rahbari bo'lishi mumkin.
Endi siz katta fermer bo'lishi mumkin, lekin ruhiyat bu tomondan ketadi. Ruhiyati kuchsiz bo'lishi mumkin. Endi siz hozir aytdingiz 110 ta tibbiy psixolog bor, lekin bizda mamlakatimizga 3000 ta kerak deb aytdingizmi? Lekin siz 110 ta tibbiy psixologdan 3000 tani shakllantirishga, agar shakllantirunga qadar aytaylik, yarim yil o'tar, 1 yil o'tar. Unda yurtdoshlarimiz nima qilish kerak? O'sha 3000 ta tibbiy psixolog o'sha shakllanib bo'lguncha, tibbiy psixolog bilimga ega bo'lguncha kutib turish kerakmi? Men hali ijtimoiy tarmoqlarda qo'ydim, mart oyida 2 minutlik video murojaatim bor. Xo'p. Birinchisi, barcha tibbiyot instituslarida tibbiy psixologiya va psixoterapiya kafedralarini ochish. Toshkent tibbiyot akademiyasi, Toshkent vrachlar pediatriya instituti 30 tadan klinik ordinatura va magistraturaga davlat granti asosida tibbiy psixologlarni qabul qilish. Andijon, Samarqand, Buxoro, keyin mana Nukus va Urganchda 20 tadan bo'lsa, shu yilning o'zida 150lik 160 ta mana sanashlarim bo'yicha tibbiy psixolog 1 yilda tayyorlasak bo'lardi. Bizda 2012-2013 yil ochilgan klinik ordinatura va magistratura bo'yicha tibbiy psixologlar bor yo'g'i 4 ta 5 ta ajratilgandan shuncha holat bo'lib turibdi. Bunga albatta tibbiyot institutlari rektorlari, Sog'liqni saqlash vazirligining oliy o'quv yurtlari bosh boshqarmasi e'tibor qilish kerak edi-da. Mana shu avgust oyida, mana sentyabr oyidan bugunmi erta topshirib turishibdi klinik ordinatorlar. Toshkent tibbiyot akademiyasiga bor yo'g'i 4 ta. Bizda 40 tasini tayyorlash imkoniyatimiz bor. Magistraturaga berishdi joy. Klinik ordinatorga bor yo'g'i 4 ta berishdi. SAMPI ham, ya'ni TOSHPMI ham shunaqa bo'lsa kerak. 10 barobar ko'p tibbiy psixologlar tayyorlashimiz kerak edi. Bu albatta kam. Mana hozir yana sog'liqni saqlash vazirligiga bular kelishdi. Elmira Bastxanovaga senatda savol bergandim 2 yil oldin. 100 ta tibbiy psixolog 34 million aholiga yetadimi? Buni bir в рабочем порядке посмотрим, в Минздраве будем решать, дедилар. Минздрав мана 2 йилдан беш ҳолат нима бўлиб турибди? Зудлик билан, ҳали ҳам кеч эмас. Тиббиёт институтларида кафедраларни очиб, тиббий психолог, психотерапевтларни тайёрлаб, тиббий психологларни реестрга киритиб, Минфиндан ўтказиб, поликлиникаларда тиббий психолог штатларини ҳалигача нима қилинмаяпти? Ҳозир менга мана охирги пайтларда эшитяпман, янги sog'liqni saqlash tizimini nazoratga olgan hurmatli Bekzod Musayev bu narsaga yaxshi e'tibor qaratayaptilar, tibbiy psixologik yordam masalasini ko'taryaptilar deb menga mana xabarlar yetib kelyapti. Men bundan xursandman. Sog'liqni saqlash tizimida tibbiy psixologik yordam, psixosomatik tibbiyot masalasi menimcha endi yaxshi rivojlansa kerak. Albatta omad tilaymiz, bu rivojlanishini tilaymiz mana shu sohani. Qo'rquv va stress holatidagi insonning organizmi ham kasallikka moyil bo'ladi deb savol berishibdi, hozirgina keldi. Aynan tibbiy psixologiyaga bog'liq savollarni o'qib eshitiryapman. Shundaymi? Qo'rquv va stress holatidagi insonning organizmi kasallikka moyil bo'ladi. Yo, keling endi masalani bundoq qo'ysak bo'lmaydi, chunki hozir men aytgan qo'rquv, xavotir, sarosimada yurgan bemorlar ana endi men moyil bo'lar ekanman deb hammasi yana sarosimaga tushmasin. Hali aytdim-ku, qaysidir ma'noda, qaysidir darajada qo'rquv va stressni o'sha odam mana hozir meni eshitayotganlar. O'sha kasallikka nisbatan kurashuvchi psixologik faktorga aylantirishi mumkin. Qandoq qilib? Mana hali men aytdim, kirib psixologik xat hech bo'lmaganda ruschani ko'pchilik tushunadi. O'zbek tilida meni berilganlar bor. Psixologik treninglar, auto trening, auto sugestiya deb kirib, hozir kim shu savolni bergan bo'lsa, unda qo'rquv, xavotir, stress bo'lsa, o'shani miltiqni bu tomonga qaratib, COVID-ga qarshi o'zining kuchli psixologik immunitetini shakllantirishi mumkin. O'sha qo'rquv va sarosimani negizida. Tushuntirildimi? Agar uni avj oldirib yuborsa, men hozir ko'rsatuv boshida aytganimdek, o'ziga nisbatan teskari ishlashi mumkin. Yana endi o'zim qiziqtirgan yana bir savol beray. Koronavirusdan tuzalib chiqqan odam, butunlay tuzalib chiqdi-yu, lekin ko'p bemorlarda ruhiyati izdan chiqadi. Buni qanday qilib o'sha bemorni o'zi yakka holatda qanday qilib davolanish kerak deymizmi, yo'lga qo'yish kerak deymizmi? Hozir buni bundoq qilamiz. Men aytdim, auto trening, psixologik trening haqida aytdim. Hozir bizlar ko'p
o'rgandik, nega oldinroq qilmading degan savol kelmasin mana, nega oldinroq qilmadingiz? Bizga iyul, avgust, mana sentyabr endi tugayapti. 3 oy mobaynida, chunki bizning klinikamiz, markazimiz ham yopiq edi-da. Covid bilan kasallangan bemorlarni o'rganib, bizlar psixologik statusini o'rganib, ilm fan shunaqa narsaki, faktga asoslanish kerak. Mana 300 dan oshiq material o'rgandik-da, endi hozir aytganimdek, bizlar Covid'de nevroz, Covid'de depresiya, Covid'de fobiya deb dastur ishlab chiqyapmiz. Oddiy va sodda. Endi mana o'sha 7 ta xodimim buni yozayotgan. Video variantini buni internetga joylaydi. Xudo xolasa 1-oktyabrgacha. Mana shu ko'tarilayotgan savollar bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda har bir mana xodimimni, ya'ni Asaba ruhiyat ilmiy tibbiy markazi xodimini tavsiyanomalari chiqadi. Buni biz 400 ming, 500 ming Yalnızdaki azo bo'lgan turli kanallar var, Telegram kanallarga birden tarqatib boramiz. O'ylaymanki 10 kun ichida 1 millionta odamga yetib boradigan qilib bir 5 ta sindromni oldik. Hali aytib o'tganimdek, depressiya, fobiya, nevroz, xavotir, qo'rquvlar bo'yicha va psixiga astma. Bular video joylashadi, Telegramdan tarqatib boramiz. U yerda qisqa, oddiy, sodda nimalar bor. Shundoq buni ishlab chiqishimiz kerakki, buni ko'rgandan keyin shuni qo'llab, bu qiyin narsa. Psixologik treningni noto'g'ri o'tkazib, noto'g'ri nima qilib o'ziga ziyon yetib qo'ymasin. Shuning uchun ham psixologik testlar ikki toifaga bo'linadi. Ba'zilari bemorni o'zi o'tkazsa bo'ladigan, hozir men aytdim-ku, depressiya nima so'ng Spielberger Hanin dedi Aizen. Ba'zilarga bemor ishlatishi mumkin bo'lmagan. Aynan tibbiy psixolog qilish kerak bo'lgan. Shuning uchun bizlar buni sartirovka qilib, ajratib, joylab, tugi-tugi deb qoldi bu narsa. Shuni qo'yib yuboramiz. Yozuv varianti, audio varianti, video variantini xudo xolasa joylaymiz ijtimoiy tarmoqlarga, Telegramlarga. Kutamiz. Tele tomoshabinlarimizga yana bir marta eslatib o'tmoqchiman. Sizdan kelayotgan murojaatlar albatta o'qib eshitiriladi. Hozir e'tirozlar ham bo'lyapti. Aynan siz murojaat qilgan sohadagi tibbiy mutaxassisni taklif etganimizda sizga kelgan savollarni albatta o'qib eshitiramiz. Zarboy aka, mana hozir ayni vaqtda pandemiya vaqtida bemorlarimiz, sog'lom odamlarimiz aynan shu holatdan sog'lom chiqib ketishlari uchun, optimist ruhda chiqib ketishlari uchun bir xulosaviy fikr yoki murojaatingizni yo'llasangiz, bizga ajratilgan vaqt nihoyasiga yetib boryapti. Avvalambor, hurmatli COVID bilan kasallanib o'tgan bemorlarimiz, mana Alloh shu dardni berdi, shu shifosini ham berdi, chiqib oldingiz. Buni o'zi bir sizga katta bir ruhiy ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi omil. İkinciden siz sizde immunitet şekillendi. Qayta kasallanish mumkin deb yozishayotgani bilan mana Yevropa nimalarida ikinci kasallanish ko'pchilikda bo'lmayapti. To'g'risini biz endi ko'ryapmiz, bo'lmayapti. İkinci kasallanish bo'lganlarni biz bir ikkitasini ko'rdik, juda yengil o'tib ketyapti. Demak, qo'rqmang. Bu bir. Yana shuni aytishim mumkinki, o'zi bilmagan holda o'sha oila a'zolaringizda hech qanaqa simptomsiz kasallanib o'tib ketganlar bor. Ularda ham psixologik immunitetdan tashqari haqiqiy shu kasallikka nisbatan immunitet shakllanyapti. Sizlar mana psixologiyaga oid kitoblarni o'qing. Yana bir marta aytaman, mana Asaba ruhiyatda avval yozilgan, mana bu 4-chi nashrida mana shu oddiy narsalar bu yerda yozilgan. O'zimga o'zim psixoterapiya shu mumkinmi? Nevrozdan qanday chiqish mumkin? Yoki depressiyaga tushmaslik, apatiya bu nima? Oddiy adabiyotlarni o'qib o'zingizni psixologik ilmingizni oshiring. Albatta tanish doktorlaringizga, o'zingiz mehr qo'ygan doktorlaringizga chiqing. Mana 10 yil, 20 yil, 30 yil ishlagan kuchli malakali shifokorlarimiz bor. Ularni hayotning o'zi tibbiy psixolog qilib qo'ygan. Ularga murojaat qiling. Mana bizni markazga murojaat qiling. Men aytish ismimdan chiqibdi. Avval ham aytdim, bepul tarzda COVID bilan ishlayotgan shifokorlarimizni mana o'zim shogirdlarim ham aytdim. Bizlar markazga kelsin, bizani xodimlar bepul ularga treninglar o'tkazadi. Covid bilan kasallangan bemorlar bilan qanaqa ishlash, qanaqa psixoterapevtik yordam ko'rsatish, qanaqa qilib psixaga astmani haqiqiy nafas bo'g'ilishdan ajratishlarni bizlar o'rgatyapmiz. Pastda zalam qilganmiz. Kelib ko'pchilik doktorlarimiz kam, lekin jamoa ko'p kelayotgani yo'q, o'rganib ketishyapti. Mana bitta meni shogirdim rahmat etdi, ustoz qo'rqmay chiroyli ishlaydigan bo'ldim. Birinchi bo'lib psixologik ta'sir qilish orqali nima qiladigan bo'ldim.
bemorlarim dedi. Marhamat bize bana taklif kılalımız. Ko'rsatuvimizga tashrifingiz uchun, fikr va mulohazalaringiz uchun va murojaatlarga javob berganingiz uchun sizga rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, ertaga 17:00 da biz aynan mana shu mavzudagi COVID-19 mavzudagi murojaatlarga javob izlashda davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.